3 xonaga kirib qon topshirasiz. Keyin dorixonadan svetcha olishingizdan chiqmasin. Rozaman doktor bey. Yo'q, ta'sir qilmaydi. Ro'zador kishi zarurat yuzasidan tahlil uchun qon topshirishlikka majbur bo'lib qoladigan bo'lsa, tomirdan qon olishligi ro'zasini buzmaydi. Ayni shaklda orqa yo'g'on ichak yo'lidan olinadigan suppozitor deb atalmish va yoki bizning xalqimizning tilida isitma tushiruvchi svechalar deb nomlanmish dorilar ham ro'zani buzmaydi.